Nexia 3. Temir so'ri. Surxondaryoga, Namangandan temir so'rilarimiz, заказ bo'lgan temir so'rilarimiz bitta. Egalariga 6 ta temir so'rini заказ qilishgan akalarimizga tayyor bo'ldi. Ko'ryapsiz. Lazerlardan taglari ham, taxtalari ham сосна dan 3 ga 2,5 qalinlikdagisi. Temir so'rlarimiz eng arzoni vodiy bo'ylab, eng arzoni Namangan Jamashu Mingbuloq Rizoboy do'konida. Bu so'rilarni cheklanmagan miqdorda заказ larda qabul qilamiz. Xudo xohlasa 6 ta so'ri заказ qilishgan заказ larimiz tayyor bo'ldi. Taxtalarigacha tayyor bo'ldi. Taxtasiz 2 million 300 ming so'mdan 2 ga 2,5. Agar taxtasi bilan bo'lsa, taxtasiga плюс 900 ming qo'shiladi. Taxtasi ham tosh, hozir Rossiyadan kelgan toza, mana сосна dan. Xo'p, сушилка dan o'tgan quruq taxtalar. Xo'p, bunaqa заказ larni kimga kerak bo'lsa, Rizoboy do'konimizda mavjud. Pastda qoldirilgan nomerlarga kommentariyalarni bomba qilib portlatib tashlanglar. Yana скидка chegirmalarni qilib beramiz. Manzil Rizoboy.